Voy rahmat sizlarga. Voy adasi zo'r bo'ldi-ya. 500 ta odamga joy zayin qildik. Voy adasi xudo xolisa to'yimiz shov-shuv bo'ladi. 500 ta odam keladi. Mahallada duv gap bo'ladi bizning to'yimiz adasi. Adasi qarang, artistlari ham, mashinalari ham, karnesini hammasi ichida ekan. Bizga hech narsaga ovora bo'lishimiz shart emas. Hammasi ichida ekan adasi. Sal qimmatroq o'xshayapti onasi menga. Artist ichida deysan onasi. Qanaqa artist keladi? Keladi farag'anama qilib gitarini ushlab chalib ketadi. 500 kishini nima qilasan onajonisi? 100 kishilik uyimizda qanaqa chiroyli to'ylar bo'lyapti hozir. Mana yaqinda buyruq chiqdi. Shu buyruqqa qarab 100 kishilik qo'ya qolaylik. Bilasanmi, pulga tushib ketyapti hozir. Mana shuncha pulni qayerdan olaman onasi? Adasi yana ziqnaligi tutdimi? Hozir bankdan kredit berib yotibdi. 100 milliongacha kredit olsangiz bo'ladi. Kredit olamiz, shu ham qiyinmi? Bitta o'g'lingiz bo'lsa, shu kredit olamiz. Bo'ldi, ko'p gapirmang. Menga qarang, to'yxonaga nechta odam bilan gaplashdingiz? Xavotir olma. Adamboy, 500 ta odamga joy qo'yaptilar to'yxonaga. Nima? Men tomondan o'zi 300 ta odam boryapti-yu. Hali siz tomondan qancha keladi? 700 taga joy qilinglar, yetmaydi baribir. Aytgancha, xudo xolasa, menga mahrga gelik olib berasiz. Toshkent Citydan to'yxonali dom olib berasiz. Men qaynota bilan yashashni xohlamayman. Bo'ldi, xavotir olma. Adam bilan oyim o'zlikcha yashashga o'rganib qolishgan. Biz adden yashab chiqib ketamiz. Qizim, kuyovimni, qudalarimni qiynab qo'ymagan. Mebellarni ham hamma narsani o'zlari qilishdi. Oshga qizim, bizdan 50 ta 60 tacha odam boradi. Tushundingmi? O'shani aytib qo'y. Xo'p.